Yoki yutishimiz kerak, yoki futbol o'ynamasligimiz kerak. Yomon bo'pti deydi hammasi. Jamolak qarang nima deydi? Ikkinchi taym sirk bo'ldi. Saudiyadan alamimiz bordi, alamni oldik. Kim chora ko'radi bularga? Qachongacha chidash mumkin bu narsalarga? O'zbekiston. Because hech qachon jahon chempionati bunaqa sistemada chiqa olmaydi. Because this system kill madda. Rostdan ham qiyin o'yin bo'ldi. Endi hammasi o'zimizga bog'liq edi. Nechta moment? Nechta 100% de moment ura olmadik. Bunaqada nima deydi? G'alaba qozonish qiyin. Chunki shunaqa momentlarni ano qilyapmiz, ura olmayapmiz. Tanishni sang urmasang sang uradi. Keyingi o'yin haqida nimalar gapira olasiz? Bizda oxirgi shans qoldi. Yoki yutishimiz kerak, yoki futbol o'ynamasligimiz kerak. Shuning uchun uydagi o'yin umuman boshqacha o'yin bo'ladi. Bunaqa patriot bo'lish kerak emas o'yinga deb o'ylayman. Uyda faqat g'alaba qoniqtiradi. Shuning uchun bizning muxlislar oldimizda qarzimiz bor. O'sha qarzni uzishimiz kerak. Boshqa ilojimizdan variantimiz ham yo'q. Bu ham yaxshi o'ynadi jamoa, lekin ikkinchi taymiga borib biroz sustlashib qoldi hujumlar. Nima bo'ldi aslida? Endi nima desa bo'ladi. Ozgina shoshilib qoldikmi, gol urishimiz kerak, yutib olishimiz kerak edi. Shunga bilmadim, sal primalineyni o'yin bo'ldi-da, oldiga gruzit qilib bilmadim nima. Hamma vaqt kam qolgan, endi tezroq urmoqchi bo'ldi deb o'ylayman. Mana Xitoydan keyingi o'yinda tugagandan keyin oldinga o'zingiz fikrini ayt muxlislarga. Menimcha endi siz ham o'z fikringizni aytsangiz to'g'ri bo'lar. Muxlislarga nima demoqchisiz hozirgi vaziyat? Ha, endi juda ham nima desa bo'ladi. Biz ham rasa chiqimiz kelyapti. Endi hali ham shans bor, 3-chi o'rinni olibmiz, endi qiyin. No. 2-1 yutmadimi? 2-2. Voy. Yomon bo'pti deydi hammasi. Menga 2-1 deb tugadi deb aytishdi-da. Voy, tugapti-da hammasi endi. Ha, bilmadim endi. Uzr. Men tayyor emasman lekin, to'g'risi. And then you score one goal as well. So how do you feel about the game? It's very hard game. Vietnam is a very good club. I scored. It's very good. Thank you very much. And then in this weather you played, how do you feel your performance? Why? You started. Serek, 1 minute. Don't like having him there. He's fancy. Weather, how does he feel his performance? Only inshallah. Just, yes. We. Şimdi inşallah nişanlaşım adi hal aldın nerede lastir yandım daha hala sorulamandı. Thank you very much. Birinci time bugün futbol oynadık, ikinci time sırk böldü. Birinci time bilen ikinci time umuman farqlagan taqdirda yerimni osmoncha. Birinchi taymda zo'r chiroyli futbol bo'ldi, ikkinchi taymda eksir bo'ldi. Men bu bilmayman, men yana nima deyishim mumkin, kimga jalvatsa qilishimizni ham bilmaymiz. Bu hakamlarni kimdir qachondir tartibga soladimi yo futbolni tugatamizmi? Ikkita yon boshdagi hakam o'rtadagidan sana aytib turibdi. U nima, u prosta svistok bilan yuribdi. Bu yonimda turibdi, eshitib turibman mana narsani. Qizillan sariqdan deb dalidagi bo'lgan narsani man yonim turibdi ko'rmagan narsani ayt podskast qilib o'tiribdi. Aynan qaysi vaziyat? Hamma vaziyatda. Hamma vaziyatda biroz o'qildi. O'yinni. Rahmat amalarsiz. Sog' boshqa gapim yo'q. Savol bor. Ha, savol. Jamoa bosh murabbiy Tajmurod Akamurodovning bo'lsa rasmi bosh murabbiy. Kim aytsan yo'nay deb? Qog'ozda. Qog'ozda yaxshi yo'q. Shahbozdan so'ra kim murabbiyligini aytadi. Sana two goals and you're through to the quarter final. Sana bugungi ikkita goling komandani o'sha chorak finalga olib chiqdi. Buni nima deya olasan? Xursandman. Chorak finalga olib chiqqandan xursandman. Qo'llab turgan muxlislarga rahmat. Jamoaviy o'yin qildik. Saudiyadan alamimiz bordi, alamni oldik. Guruhdan chiqishimiz shart edi. Shuni oqladik. Thank you very much, Sana. Congratulations. Prima di più tattica, secondo per me bisogno lavoro
La forza. La strength, per rinforzare i muscoli. Sì, il difensore tutti forza. Siz stok! Kaçan geçe, kim bileğe çoğru göredi? Kaçan geçe bile 70 tane aşık, 80 tane aşık adam mehnet kılıyordu. Bola çakasını bakamanda ezelik eti yaptı. Üçlü adam çıktırı bile kellesini altta şey yaptı. Kim bileğe çoğru göredi? Adalet şu mu? Şu mu Afrikistan'da adalet? Kanı adalet? Kaçan geçe, karımsaki kuraş mümkün. Kaçan geçe. Ne bileyim biz halal oynayımız. Sudyalarga pul chiqmay yapmiz. Mana ahvol. Bir so'm pul chiqmasangiz, mana kallangizni olib tashlaydi. Kim chora ko'radi? Olib tashlasa, olib tashlasin butun umrga futboldan mana. Lekin bular oxirigacha kurash kerak. Kimdir borish kerak takansiz. Xo'p, bizda mana 2 ta ruka bo'ldi. Nimaga uni bermaydi? Bitta moment poylab yurib o'yinni boshidan beri. O'yinni boshidan beri 5 ta sariq. Nima bu? Bundan ki oyuna aldı kiri verse, bugün seller kendilerini alıp taşıyamayın. Muma çıkmıyor seller, sen çıkmayınız. Biz, o beni, ben yavaş treninim, o skeli yapayım bile. 2 günde beni, böyle iş, göçe dolayı iş tapı olamayın. Belki Manu Kerman de bile, mehnat kılıyken adamlar bütte bile. Kütüm oturuptu, kütüm yaşayarsa bile. Kerman'ı yükse bile premi olsam, bana çakalım o Kerman'ı yaşayarsa bile. Bu kiri yaptı da bile kellesini alıp taşıyaptı. Kim güreşerdi bunge? Kim? Bu mu? Hem ağızda gömredi bile, amelde yok hiç neresi. Top oynaşken futbol verdi mi diken soru oldu. Siz oldun. Her bitti epizod siz dur. Kanaka futbol buluşu mümkün. Kanaka futbol doğrusu da gömleşi mümkün bile. Siz bile, hakem bile, oynaşken vermezse kanaka futbol. Kanı futbol. Uzbek futbol go to UEFA. Единствени нима халқ бервалиди UEFA-га азо бўлган Uzbek futbol. Uzbek futbol continuar aqui na Ásia nunca vai ao campeonato do mundo. Nunca. Яна бир бор ўзимни фикрми айтаманки, never, never go to World Cup. Давом этирадиган бўлса Ўзбекистон. Because hech qachon Jahon chempionati bunaqa sistemada chiqmaydi. Because this system kill mata futbol Uzbek. Bu sistem hozir yoborilgan sistem. Mata futbol Uzbek. O'zbek futboliga yaqin yasa beradi. So tem my pots. Vai pa UEFA. UEFA campeonato aumenta referees. Melhoram futebol mais competitivo e o Uzbequistão um dia pode chegar ao Mundial. Agora, neste momento, o Uzbequistão só está a queimar dinheiro. É só enganar. Zero. No chance. Catastrófico. Porque o Lana Jareonda, o Chunas Kerebola, o UEFA árbitro de Bosnia. Bir qota olish boshladi. O'zbekiston chempionati o'yini boshcha. Odamlar o'yinchilar o'zini bir-biriga bo'lgan mehr, hurmat boshlanchi bo'ladi. Ular bir-birini maydonda urib sindirishamas, boshlanchi pobedeniyasi bo'ladi. O'shaning uchun mening fikrim, agar shu narsalar bo'lmasa, kelajagi yo'q. Catastrófico. Já não tenho palavras para aquilo que eu vi aqui durante ano. Já não tenho palavras. So'zlarim yo'qki, men bir yil mobaynda shu yurgan bo'lsam, menda umuman bunaqa so'z topolmayman. Sai daqui muito triste. Porque que tal digamos assim, botar juda, xafa bo'lib ketaman. Daqui um mês vou para Portugal. Nas vezes por hoje daqui uyimga ketaman, chempionat degandan keyin. E vou muito triste porque fico triste porque o Uzbekistão tem bons jogadores. Xafa bo'ladigan tomonim, nimagaki, mana O'zbekistonda yaxshi, iqtidorli o'yinchilar bor.
Mas este sistema. O sistema, não é? Campeonato. Campeonato. Referência. Sudele. Não haver academias. Academia, culpa mas é. Não está na UEFA. UEFA da bom, mas é. O Uzbequistão não tem chance. Isso que não tem encontrado bom do Uzbequistão. Nunca vai a um campeonato do mundo. Isso que já não tem campeonato de campeonato da guerra. Nunca. Nunca. Zero. Não lhe vou colher. Zero. E desejo boa sorte. Boa sorte para o Uzbequistão. Porque as pessoas. As pessoas do Uzbequistão são porreiras. São simpáticas. Mas este sistema do Uzbequistão. No chance. Futebol. Futebol. All the time this. Sorry. Thank you so much.